Mazza-ya. Malin, Malin. Jonim. Kechirasiz. Voy. Voy. Wow. Корабль ham bo'ladimi? Bo'lardi. Bugun sovuq, yomg'irli havo bo'lgani uchun ham yaxshi keling. Yo soati bilan keladimi katta корабль lar? Yoki peka 없어요? 배. 배. 배 있어요? 배 없어요? 배 없어요? 왜? 아주 예쁘다. 여기 살아고 싶어요. Men ham ozgina video olay. O'zbekistonga ko'rsataman o'rtoqlarimga. 엄마 친구에게 더 보낼 거예요. 사진. 여기 가면 괜찮아요? Mana Nargiza. Yaqinroq borsa bo'lar ekan. Yaqinroq borsa bo'ladimi? Mana meni asal qizim Malisha bilan, Erjoni bilan. Mancha Suya yonimda. Vau! Bu yerga o'tgan yili homiladorligimda kelganmiz. O'tgan yil emas, ana shu 24-yil homiladorligimda kelganmiz. Jesurda. Ha. Jesurni tug'masingdan oldin, a? Ha. O'shanda kelganimizda kemalar bor edi, haligi Issiqmidi? surfing qilib tushgandi. Yozda kelganmidinglar? Ha, yozda. Jasur oktyabrda tug'ilgan-ku. Ha, Yozda kelganmiz. Mazza. Да, o'n qarang волна ni. Serfinlar ham bo'lishi kerak Да. da. Delfin? Serfin. Surfing, ha, aytyapman-ku. O'tgan yili surfing bor edi. Yetib keladi hozir bizga. Ehtiyot bo'lasiz. Qo'shdik, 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 qo'shdik. Ko'pigini qara. Dahshat, judayam chiroyli. Ha. Allohga Issiq havo bo'lsa shukur. undan ham zo'r bo'lardi. Allohga shukur yetkazganiga. Bu yerda Cho'milgim kelyapti. cho'milib bo'lmaydi bu yerda. Xavfli manimcha. O'tgan yili demak Sal o'zi cho'miladigan anaqasi bo'lsa kerakda territoriyasi. Да. Menimcha bu dengiz emasda, boshqa dengiz bo'lgan bo'lsa kerak. Bu yerda ham boshqa, u narigi tarafda edi u. Ha. Katta otel oldida edi. Sizlar chiroylisizlar. 가요? 네. 가요? 먹을 거예요. 음식. 네. 냠냠? 먹어요? 먹고 싶어요? 이거. 먹고 싶어요? 루스 이거 먹어요? Uni idishingizga solasiz. Ana shuni solasiz, ana ozgina tagida qolganda suv quyasiz. Sho'rva bo'lib qoladi. Erjoning qilganini qilayotgandim. 루스 이거 먹어요? Ichiga suv quyasiz. Kuyib ketadi bo'lmasa. Asal 조금 먹어요? E, hammasini soling birinchi. Mana shu yerdan tagida qolaversin. Tagida cho'qi bormi? Endi suv quyamiz. Ha, suv bor. O'shanga isittiradi. Nyam nyam. 오. 아, 주스 잊어버렸어요. 기다려요. 나. 앉으세요. Men ham oldin bilmasdim-da. Aniq shu suv qo'shib sho'rva qilib. Nimani ichasanmi sho'rvani yana? Ha? Ha, unga suv quyib qo'yaver. Ha? Tagimdan tozalanmaydi dedim o'shanga. Atirni solib, keyin suv Bo'ldimi? quysa bo'ldi, bo'ldi. Da. Bir to'ldirib qo'ydim. Endi yumshab turadi-da, keyin yeymiz buni. Xo'p. Kezib yurganmiz hozir. A. 잘했어요. Uxlash qaraman shirin. Qo'lga o'rgatib qo'yibmiz. Qo'lga o'rganibmiz-da. Ata toyim. Shu toyim meni, pahlivonim meni, arslonim meni. Mana shunisi zo'r ekan. Go'shti ajrab ajrab tushgan ekan. Voy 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 voy. Bo'ldi, o'zing ham ye. Qiltirg'i. Bo'ldi. Ruxsat bo'lmaysiz, qiltirg'i Barakalla. Молодец. Ana wasabi, ya, зелёный achchiq. Qaynoqli. Manim ham buni. Да, wasabi. Sana ovqating yemading. Amma olmoqchiman. O'zim olib olaman. Ovora bo'lmang, issiq. Qaytib turib keling. Farqi yo'q. Bundoq olaman. И samsung 아줌마. 사바임따 먹어요. 네, 사발 다 먹었어요. 아니요, 사바임따 나에게 했어요. 나에게 안 줘요. 사바임따 먹어요. Birinchi unaqa pishirib turib, unaqa ichiga suv quyganlarida hayron qolganman meni. Suv quyiladimi deb. Adashmasam, как раз o'tgan yil kelganimizda birinchi marta kelganmiz. Unda faqat guruchli har xil bo'ladi-da. Фиолетовый, sapa qorachinroq, oq, endi sarig'i. 그래서 먹어요. 뽀로로 봐요. 뽀로로 안 보면 울어요. Menga больница dan shuni berishgani tug'gandan keyin. Ashimga Rossiyada ham yurdik. Ashimga hozir ucholmaydigan bo'lib qolganman, tug'ib ketganman. Miyamga. Lekin boshida yaxshi, mazali. Menimcha, achchiqdan faqat kimchi zo'r bo'lsa kerak. Men qilgan salatni ham yemading-ku. Juvon qalampirni yemayman-da. Haligi maydalangan qizil qalampir bor-u, o'shanisini yeyman. Bugun yomg'ir yog'arkanda. Dengiz mazaligini qarab. 무슨 소리? Judayam chiroyli. Kamsamida. Bag'dan go'sht ko'p qolib ketdi. Go'sht ko'p qolib ketdi. Ye, qizim. Deyapman, siz ham yeng, uncha yemadingiz. Ye, qizim. Mazali ekan, a? Balig'i. Boshida kelganda erim faqat haligi xom baliq edi-yu. O'shalar Селёдка. yerdilar. Ha, yo селёдка emas, xom baliq, kesilgan go'sht. Shunaqa yerdilar. Men esa uni yeyolmasdim. Жареный baliq bo'lmasa kerak deb o'yladim. Keyin ana shu homiladorligimda bir yeb ko'rdim. Iya, bor ekan deb turib, faqat shundan so'raydigan bo'lganman. Juda begona odamni ko'rganda birinchi rosa uyaladi. Lekin tez ko'nikib ketadi o'sha odamga. Bu ham meni xarakterim. Yo'q, sen rosayam illashimli bo'lgansan. Judayam-da. Hammaga ketaverarding sen. Uyalishni bilmasding. Man sousdan yeb ko'ring-da. Ha, ye, ye, Yeb osh ko'ring-da. bo'lsin. Yo'q. Yo, siz yeb ko'rsangiz nimaligini aniq aytasizda. Mayonez emas-da. Mayonez emas. Shakar qo'shadi, shirin qo'shadi. Shiringa o'xshaydi. Ha. Shuni греческий yogurtmikin deyapti. Зелень dan sizni вечерний ovqatingiz, борщ, mana shu salat. Keyin man go'shtga o'raydigan салатный лист. Shuni yeyman faqat. Boshqasini yey olmayman. Ana kechagi nima qo'y go'shtga kirgan joyimiz ham yaxshi edi. Judayam shashlikli. Uylarni oldida. Salatdan xuddi shu salatda. Shu salatdan. Mana achchiq mazza bo'lsa kerak. Qaysi? Ana, yeb ko'ring. Yo'q. Nimaga? To'ydi. 다 먹었어요? 네. 여기다. 저는 무서워요. 안 무서워요? 계단 아니야? 무섭다. 그냥 식사 하는 사람들 다 다른데. 나 항상 고다 가서 그 재밌대. 여기밖에 없는 거야. 그리고 기다리다. 안녕 안녕. 아빠에게 안녕하세요. 인성 같이 다 안녕 안녕. 안녕 안녕. 귀엽다. 우와. 동생 같이 놀할 거예요. 지금 밥 먹으러 가요. 비가 없어요. 네. 맛있어요? 아주 맛있어요. Very good. 무슨 네, 만세. 마늘? 아, 마늘 있네. чеснок. Biraz yaxshi.